diqqat rasmiy ma'lumot bosh prokuratura chegaradagi vaziyat bo'yicha berilgan noto'g'ri ma'lumot uchun uzr so'radi ammo avvalroq taqdim etilgan rasmiy bayonotda aynan qaysi qism noto'g'ri ma'lumot ekanligi oydinlik kiritilmagan bu yerda bir gap bor yuqoridagi xabar prokuratura telegram kanalidan o'chirilgan bosh prokuratura surxondaryoda samolyotlar to'qnashib ketgani haqida bayonotni rad etdi o'zbekiston bosh prokuraturasi o'n to'rtinchi o'n beshinchi avgust kunlari afg'oniston bilan chegarada ro'y bergan voqealar haqida bayonoti yanglish berilganligini ma'lum qildi saudiya arabistoni tolibon islom amirligini rasman tan olgan birinchi mamlakat bo'ldi xabarda aytilishicha tashqi ishlar vazirligi kiritilishicha saudiya arabistoni qurolli qardosh afg'onistonda bo'layotgan voqealarga qiziqish bilan kuzatmoqda va u yerda vaziyat barqaror bo'lishiga umid qilib sabr toqatli islom tamoyillari va qudratli xudoning so'zlariga muvofiq imonlilar birodarlardir saudiya arabistoni qirolligi hukumati tolibonlar harakati va afg'onistonning barcha partiyalari xavfsizlik barqarorlik hayot va mulkni saqlab qolish uchun harakat qilishga umid qilmoqda bir vaqtning o'zida qardosh afg'on xalqi qo'llab quvvatlashni va hech kimga aralashuvsiz o'zi qaror qilgani qarorini tasdiqlaydi